Assalomu alaykum, tog'a. Assalomu alaykum. Ye, jiyanlar, kelinglar, kelinglar. Sariq, sariq qaraysan, senchi buyoqqa. O'sganingni qara, shilangi. Buyoqqa kel, buyoqqa kel. Qaranglar, как раз mana ishni tugatib qo'yish kerak. Tez kiyiminglarni almashtirib chiqinglar. Choy ichmaymizmi? E, qanaqa choy, keyin ichasizlar? O'zi ozgina ish bor, bo'linglar. Ha, opa keldi arzandalar. Zo'q. Xavotir olavermang, ish qildirgan yotibdi maza qilib dam olib. Mana shu mevalar taylarni chopish kerak. Mani qatordimi? Qanaqa moli qator, hammasini chopish kerak. Tog'a, buni oxiri ko'rinmayapti-ku. Ha, ko'zing ko'rgan joygacha chopaver, qolganini yana ko'rsataman. Taksi chaqiraymi, qochamizmi? Navigator ham topolmaymiz bu joylarni. Eshityapman. Ha, shu qornimni g'uldir-g'uldir qilganini ham eshitsangiz yaxshi bo'lardi. Uxlama. O'tlarim o'sib ketibdi. Charchadinglar, a? E, Behruz, akangdan qo'rqasan. Qani bitta spani tushib ko'ringlarchi. Tur, tur, davay, davay. Tursanmi? Davay. Ket. Yaxshi, yaxshi. Voy! Voy, to'xta, to'xta. Kurashga yo'q, kurashga yo'q. Bor, kurashga yo'q. Voy, voy. Voy, voy, otma akang ketay, otma. Otur. Ay, aka aytaman, tog'am urib turyapti deyman. Menga qara, ayangga aytmagin, o'zim tovuq sho'rva qilib beraman, bo'ptimi? Ay, yoma Bellissimo pizzadan pizza yegim kelyapti. Ya qimmat ularing. Qimmat emas, tog'a, mana qarang, Bellissimo pizza ilovasidan yangi foydalanayotganlarga 70 ming so'mdan boshlab birinchi buyurtma uchun 30 ming so'm chegirmasi bor. Buni ustiga buyurtmangizni 35 daqiqa ichida bepul yetkazib berishadi. To'g'rimi, tog'a? Ha, zo'r ekan. Tog'a, endi biz sekin qaytaversa ham bo'laveradi. Qayerga qaytasan? Ikki kalla shag'al kelyapti. Uyi boshqatdan quramiz.